Mana tunika narxlari bilan tanishib chiqamiz bugun. Assalomu alaykum qadrdonlarim. Sizlar bilan bugun Azizbek Olimjonov. Bugun talablarga binoan tunika bozordan tunikani любой xili vaqti eng zo'rlarini video qilib oldim. Birgalikda ko'ramiz. Mana tunikani narxini to'g'risi aytishmadi, chunki har kuni har xil o'ynab turar ekan. Bir kun bundan bo'lsa, bir kun bundan. Shuning uchun narxni aytishmadi, lekin mana tunikalar o'zlaring ko'ryapsizlar, har xil любой xili bor, top berishar ekan kelsalaring. Eng arzon joyi shu yerda ekan. Har xil ranglar, ikkin hammasi Xitoydagi ekan. Hammasi Xitoy. Mana tunikalarni olib talari shu yerda ekan. Bemalol kelib, Marg'ilon kombinat. Manzillarni yozib qo'yaman video tagiga. Kelib ko'rib ketishlaring mumkin. Ma'qul bo'lsa, bemalol olib ketaverasizlar. Mana bu tayyorlab berishibdi. Tayyor mana tunikalar bukib, chiroyli qilib. Tayyorlab berishibdi. Zakaz qilsalaring, любой narsani tayyorlab berishadi. Tunika bo'yicha. Mana o'zlaring ko'rdinglar, video tagiga manzilni yozib qo'yaman. Marg'ilonda, Farg'ona viloyati, Marg'ilon shahrida. Manzilni yozib qo'yaman, bemalol kelib ko'rishlaring. Agar sizlarga ma'qul bo'lsa, narxlarni kelishsalaring, olib ketishlaring ham mumkin. Narxini aytishmadi, chunki narxi har kuni o'ynar ekan, har kuni. Bugun misol 1000 so'm bo'lsa, ertaga 2000 so'm indinga tushib qolishi, oshib qolishi mumkin ekan, shuning uchun narxni aytishmadi. Narxni kelib, bemalol kelishlaring mumkin o'zlaring. Agar video yoqqan bo'lsa bitta like tugmasini bosib, meni qo'llab-quvvatlanglar. Bundan juda ham xursand bo'laman. Va keyingi video qanaqa bo'lishi haqidagi kommentariyga yozib yuborsalaring, men keyingi video xuddi shu mavzuda qilishga harakat qilaman. Sog' bo'linglar. Ko'rishguncha.